Assalomu alaykum. Demak, yangi yilga yaqinlarimizga tabriknoma yasaymiz. Biz unga buning uchun Google kerak bo'ladi. Google'ga kiramizda VO3 flow deb yozamiz birinchi. Flow. Mana xuddi shunaqa yozamizda. Bosamiz. Bosgan paytimizda mana birinchisi chiqadi flow degan joyi. Kirganimizda mana create with flow degan yozuv chiqadi. O'sha yerga bosamiz. Bu yerda bizga email so'raydi. Mana har bir emailingizdan 4 tadan 3 tadan video yasay olishingiz mumkin bo'ladi. Xohlagan emailingizdan kirib yasasangiz bo'ladi. Qolgani keyin pulli bo'ladi-da. O'sha bepul payti 4-5 ta emailingiz bo'lsa bemalol foydalansangiz bo'ladi. Men mana bitta boshqasini tanlayman, chunki o'sha paytda hammasini ishlatib bo'ldim. Demak, kiramiz. Bu yerga new project degan joy kirdi. Mana начать degan joyni bosamiz. Bosganimizda soздать проект degan joy chiqdi. Endi bu ruscha chiqadi yoki inglizcha, xohlaganingizga qarab. Inglizchani bilsangiz inglizcha, ruschani bilsangiz ruscha. Men endi ruschani bilganim uchun bunga hozir yozaman. Agar siz inglizcha va ruschani bilmasangiz, ChatGPT dan tarjima qilsangiz bo'ladi. Ya'ni ChatGPT o'zbekcha prompt bersangiz, sizga inglizcha yoki ruscha qilib tarjima qilib beradi. Demak, men rus tilida yozib oldim. Santa Claus длинный борода на белом цвете, одежда у него на зеленом цвете, на одежде звезды. Он счастливый и на праздничное настроение. Снег на улице, он на Самарканде. Xullas shunaqa yozdim. Возле Регистан стоит. Он поздравляет с Новым годом всех мать. Subtitr не нужно. Demak, bu yerda men aytyapman, ya'ni Santa Claus qorbobo turibdi, soqoli uzun va oppoq. Kiyimi esa yashil rangda. Kiyimida yulduzchalar bor. U juda ham baxtli va bayramona kayfiyatda. Ko'chada qor yog'yapti. U Samarqandda Registon oldida turibdi. U hamma onalarni yangi yil bilan tabriklayapti dedimda, keyin qavs ichida yozasiz subtitr не нужно deb. Subtitr не нужно deb yozasiz. Nimagaki agar shunaqa yozmasangiz subtitr qo'yib beradi. Subtitr ham qildim, chunki VO3 bepulda bor yo'g'i 8 sekundlik video qilib bera oladi. Demak, mana yozdim va yuboraman. Mana bu samolyotchani bosib. Agar kim prompt, ya'ni ruscha inglizcha qila olmayman desa, ChatGPT dan qilib bemalol yuborishingiz mumkin bo'ladi. Demak, samolyotchani bosdim. Mana bu yerda o'zi 1%, 3% ketyapti. Mana bizning videomiz tayyor bo'ldi. Bizning Santa Clausimiz mana tayyor bo'ldi videomiz. Endi buni qanday galereyaga saqlaymiz? Mana tepasida mana shunaqa belgicha turadi. Mana o'shani bosganingizda разрешение, mana shu ikkinchisini bosasiz va mana o'sha skachan fayl